Barchaga salom, sizlar bilan Futbol Olami kanali. Kanalimiz futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aytishda davom etadi. Qanunda boshladik. Eintracht hujumchisi Luka Yovich faoliyatini Realda davom ettiradi. Sky Sports nashrining ma'lum qilishicha, 21 yoshli futbolchining transfer borasida kelishib olishdi. Transfer narxi 60 million euro, futbolchining o'zi esa 5 yillik shartnoma imzolagan. Bild nashrining ma'lumotiga ko'ra, ushbu transfer hali bo'lmagan, tomonlar muzokara olib bormoqda. Gap transfer narxi haqida ketmoqda. Eintracht o'z o'rnida serbiyalik futbolchining transferdan 60-70 million euro ishlab olmoqchi, Real esa 50 million euro berishga tayyor. Manchester United va PSG yozda Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski uchun kurashadi deb yozadi Kicker. Manbaga ko'ra, mankunetlar va parijliklar allaqachon bu transfer borasida ish boshlagan. Ular Lewandowskining narxi borasida Bavariyaga so'rov jo'natishgan. O'z navbatida polshalik hujumchi ham boshqa jamoaga o'tmoqchi, ammo myunxenliklar uni sotmoqchi emas. Atletico hujumchisi Antoine Griezmann PSG'ga o'tmaydi. RMC Sport nashrining xabar qilishicha, parijliklar fransiyalik futbolchining vakillari bilan uchrashgan. PSG vakillari Griezmann La Ligada qolib, Barselonaga o'tishni xohlayotganidan xabardorlar. Shuning uchun yozgi transferlar vaqtida ular himoya va yarim himoya chizig'ini kuchaytirmoqchi. Avvalroq Griezmann Atletico'ni tark etayotgani haqida rasmiy bayonot bergan edi. Atalanta bosh murabbiy Gianpiero Gasperini Romani boshqarishi mumkin, bu haqda Futbol Italia nashri xabar tarqatdi. Claudio Ranieri ushbu mavsum so'ngida rimliklar boshqaruvini tark etadi. Ma'lumotlarga qaraganda Gasperini bo'rilar bilan 3 yillik shartnoma va 2,5 million euro yillik maosh borasida kelishuvga erishdi. 61 yosh italiyalik mutaxassis Bergamo shahri klubini 2016 yilning iyul oyidan beri boshqarib kelmoqda. U birinchi mavsumda 4-chi o'rinni egallagan bo'lsa, 2-chi yili 7-chi o'rinni band etdi. Hannover yarim himoyachisi Elu Bebu faoliyatini Hoffenheimda davom ettiradi. 25 yoshli futbolchi yangi klubi bilan 2023 yilga qadar mo'ljallangan shartnomaga qo'l qo'ydi. Ma'lumot o'rni joriy mavsum u Bundesligada 11 ta o'yinda maydonga tushib 4 ta gol urgan va 3 ta golga hammualliflik qildi. Roma yarim himoyachisi Daniele De Rossi faoliyatini La Ligada davom ettirishi mumkin. Sport Italia nashrining xabar qilishicha, Sevilya yozgi transferlar vaqtida De Rossini o'z safiga qo'shmoqchi ekan. Avvalroq italiyalik futbolchining xizmatiga PSG, Manchester City, Boca Juniors va New York City qiziqish bildirayotgan edi. Ma'lumot o'rni joriy mavsum 35 yoshli futbolchi Roma safida 17 o'yinda maydonga tushib 1 ta gol urdi. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat.